Dahshatli avtohalokat avaz va xun haqida tezkor ma'lumot. Assalomu alaykum. Kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni, ushbu ma'lumotlardan boshqalar ham xabardor bo'lishlari uchun sizdan bir dona like tugmasini bosib qo'yishingizni so'raymiz. Qiziqchi avaz va xun Andijon Qo'qon katta trassasida ayoli qizi bilan ketayotganida yo'lda uxlab qolib oilaviy avtohalokatga uchragani, o'sha kunni hayotidagi eng og'ir kun deb hisoblashi haqida gapirib berdi. Intervyuni Daryo muxbiri Feruz Muhammad tashkillashtirdi. Mashinani olganimga 3 kun bo'lgandi, vodiyga borib uydagilar bilan ko'rishib, qaytayotganimizda shu hodisa bo'lgan. Mashinam dumalab ketgan, bir payt ko'zimni ochsam, mashina ag'darilib yotibdi. Qizimning yig'laganini eshitganimdan so'ng xushimga kelganman, deydi avaz va xun. Xudoga shukr, qizimni tekshirishganlarida soppa sog'lom ekanligi ma'lum bo'lgandi, deydi qiziqchi.